8 toifası barcha faziletlerden bir bahre. Şu 8 toifa ayollarını barcha kirdikorlarını amellerini yazıp hukamolar ahirede aytgan gapları şu ki Allah'ım Rabbim Allah degen bendeyni mana şundoq kasofat ayollardan asragin deb duoyam qilib qo'ygan. Çünkü bu 8 toifa ayol qaysi xonadonga borsa, xotinlik bo'lsa, kelin bo'lsa o'sha xonadonga balo kulfat keltirmasdan qolmaydi, g'am keltirmasdan qolmaydi, tashvish keltirmasdan qolmaydi, erini infarkt qilmaguncha o'ldirmaydi, insul qilmaguncha tinchimaydi bu ayollar. Shundan janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bir ummatlariga ta'dib, odob uchun bergan duolarida ey Allohim men qaramasdan oldin meni qaritib yuboradigan xotinlardan o'zing asragin deb duo qilganlar. Agar xotin yomon bo'lsa, erini qaritib yuboradi. Qaritib bo'lganlari bor qancha-qancha. O'zini yoshiga 10 yosh katta ko'rinadigan insonlar bor. Navqiron 45-50